O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksi 277 modda bezorilik. Bezorilik ya'ni jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimaslik, urush do'pposlash, badanga yengil shikast yetkazish yoki o'zganing mulkiga shikast yetkazish yoxud nobud qilish, ancha zarar yetkazish bilan bog'liq holda sodir etilsa, bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima yoki 300 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoxud 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanadi. Bezorilik badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazib, bir guruh shaxslar tomonidan sovuq qurol yoki kishining sog'lig'i uchun amalda shikast yetkazishi mumkin bo'lgan narsalarni qurol sifatida namoyish qilib, ularni qo'llash bilan qo'rqitib yoxud qo'llab, o'z mazmuniga ko'ra umumiy e'tirof etgan axloq qoidalarini namoyishkorona mensimaslikda ifodalanuvchi o'ta ketgan behayolik bilan yosh bola, qariya, nogironligi bo'lgan shaxs yoki ojiz ahvoldagi shaxslarni xo'rlab, ko'p miqdorda zarar yetkazib, birovning mulkini nobud qilib yoki unga shikast yetkazib sodir etilgan bo'lsa, 300 soatdan 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Bezorilik takroran yoki xavfli retsidivist tomonidan o'qotar qurolni namoyish qilib, uni qo'llash bilan qo'rqitib yoki qo'llab, ommaviy tadbirlar o'tkazilayotgan vaqtda jamoat tartibini saqlash vazifasini bajarib turgan hokimiyat vakili yoki jamoatchilik vakiliga yoxud bezorilik harakatlarining oldini olish chorasini ko'rgan boshqa fuqarolarga qarshilik ko'rsatib sodir etilgan bo'lsa, 3 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi.